Yo'llarimiz bo'lsa sizlar uchun bo'shov bemalol o'tirib olasizlar. Endi mana shu hurmatli onalar, ana shu yosh bolalarni qo'llaringga shunday ushavaylar. Iloji bormi? Hammaning e'tiborini tortadi bu yigitlar. O'rtada qaltis harakat qiladi. Yosh bolajonlar ozgina chegaraga chiqib turamiz, o'rnidan yurmay turasizlar. Skorpion jamoasiga agar qo'llar bo'sh bo'lsa, bitta kudros qarshi ishonib qo'yinglar. Qo'llaringiz ko'rmasin. Marhamat, o'ziga xos chiqishlari bilan birga o'rnidan yurmay turamiz. Siz iltimos sizlardan. O'rtada 3 minutga bo'shatib berib turinglar. Marhamat, Skorpion jamoasidan o'ziga xos chiqishlari bilan birga. Aha. Yosh bolalarimizni chetroq qo'yib turamiz. Iltimos qilamiz sizlardan. Hozir marhum. Shuncha talabga bitta chiroyli qarshi ish olib berasizlarmi? Rahmat. Bolalaringga shukr, qo'llaringiz dard ko'rmasa, bu yigitlar vodiydan, Qo'qondan mehmon bo'lib turibdi. Shunaqangi talanti bilan. Qarshi shahriga mehmon. Ko'pchilik aytadi, nima uchun kelgan bular? Pul uchun kelgandir-da deyishadi. Yo'q, biz pul uchun kelganimiz yo'q. To'g'risini aytamiz, lekin tirikchilikka kelganmiz. Odamlarni to'ylarda yaxshi kunlarda Alloh bergan rizqini terib yurgan yigitlar. Ko'p gapirib o'tirmayman. Meni ham to'yga yetkazsa, mahallamga xush kelsan, qoyil qoldim degan inson bo'lsa. Ikkita yigit mana shu akalarim tomonga, bitta yigit onajonlar oldiga o'tadi. Meni ham to'yga yetkazsa deb cho'ntagini ko'rib, bir yo'qlab qo'yganda qo'li bo'shlar, bir duo qilaylik, ilohi amin. Hammani topgani shunaqangi fayzi to'ylarga nasib qilsin ilohim. Allohu akbar. To'ylar muborak bo'lsin. Ana endi menimcha senga 3 tomondan boshlayverasiz. Hammaga rahmat.